his eting. Bolalar, hammaga salom. Mana bizda bugungi состав ni ko'rsanglar bo'ladi. Hammasi заряженный, ya'ni bugungi komanda rolik bo'ladi. Medialarga qarshi futbolistlar. Bitta mana ekanman-da, universal. Xo'p, do'stlar, bizda bugun manimcha kanal tarixidagi eng katta priz yutgan jamoaga har bittasiga бутсы. Наказание ham bor. Yutqizgan komandaning bitta bolasi tuxum bilan tiq deb uriladi. Biz o'zi yutqizgani hisoblayapsan. Aka, bugun TikTok House yutadi. Looking confused, I broke the rule. 'Cause this bitch a witness, plus I just popped through. Do'stlar, bizda birinchi задание Kristina Bega, ya'ni Sarani задания si ikkita golgacha bo'ladi. Bo'ldi, men bola, men bo'ynimda. Kim aka? Umuman shans bo'lmaydi, bola, eslab qolinglar shu gapni. Umuman. Ammo falsaf qotdi, ey. Ey, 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 ey. Bo'y sari o'lib ketdi. Qanaqa qilib явно joyda ura olmadi hozir. Sari o'lib ketdi aytdi bor. Bitta ko'ngil uchun sara qoch deb qo'ydim. Chiqib ketishini bildim-da, o'sha bos. Bilmadim, Sara явный momentda ko'tarib. Bittada tepish kerak bu yerda sara. Ko'ramiding men o'tgan videoda qanaqa urganimni, shunaqa urish kerak. Gamburger. Yaxshi yugurasizlar, давай. Fu бля. Mana bu fossa qildi. Fu бля deydi. Ey! Ey, fossani shtraf qilgin ey. Ey, стоп! Стоп, kim qaraydi bu yoqqa? Ey, manda ikkita, yur. Стоп, yur. Один, один. Voy, bilan arvoz. Patishka. Zo'r urdim, borim. Elyor! Sal qattiq itarganda уже o'lib ketardi, o'sha. Tash kerak edi qattiqroq. Guruhda bolalar saroba bo'lyapti, bilmayman. Ishqilib qon to'kilmasa bo'ldi. Krisi jangi har doim yutganman. Killer korpus, rus один. Taka futbolchilar hozir gol urdi. Voy, futbolchilar, biz kimmiz? Sizlar vaynislar, sizlar. Hozir biz bitta TikTok olaylik. Jahon tasvirchi birga birga yurasizlar. Qolib ketsin ham oxiri. Bu open, yugurish shart emas. Siz elastik unaqa qilib aldabmi? Elastik o'qib aldamoqchi edim, pastga o'tib ketdi Jahonga. Atay 5 niyating yo'q edi. Aldamoqchi edim. TikTokerlar chichyapti-yu. TikTok haftada orqada. Noga tortib ko'rdingmi? Keyin safar mana shuni urardim bor sara. Futbolkangizni bera oling. Nima birinchi zadanga hech nima emas, qolganini hisob tashlaymiz. Bugungi yutgan komanda Milner brenddan kiyinadi. Men hozir sizlarga do'konni to'liq обзор ini qilib beraman. Ko'rib turganingizdek, hozirgi krossovkalar atigi 99 ming aksiyada. Bu yerda xohlasanglar retro formalarni yoki istalgan turdagi davlat formalarini topishingiz mumkin. Eng qizig'i, barcha formalarni yengi uzun тренировочный varianti ham bor. Sizlarga yana bitta narsa kerak, bu ham bo'lsa сороконожка yoki butsilarni hammasini Milner brenddan topsanglar bo'ladi. O, bolalar, mana ko'ryapsizlar, hozircha TikTok House 2-0 ga yutqizmoqda. Endi ikkinchi zadание bizda birga bir chiqiladi. Har bitta bola bittadan qiladi. Давай, давай. Men boshlayman. Bola, sen boshla. Sara boshlab ber. Kim chiqadi bir? Давай. Chuskingiz zo'r ekan. Nima ish qilasiz, Samsan? Sara Naruto, давай. Tashlanma bo'ldi. Bir haftacha. Tashlanma, ey, nima qolaveradi, boshqa hech nima qilmaydi. Cabeça firme, coração. Não precisa aprovação. Yaxshi. Menda ham kalashim bor mana. Shuni o'ldi o'zi. Блядь. Sara bitta urib ber bo'ldi do'stim, men killer o'ldirib yuboraman o'zim. O'zi aytotibdi, keyingi safar chiqsam yeyaveraman deyotibdi killer. Killerga tayyorlab qo'ygan bir ikkita temalarim bor. Uyda, shpargalkaga qarab. Давай. Сразу мы. Давай. Esta noche me puse feliz. Бля! Aka, umurtqasi yo'q ketuvdi. Senga farqi yo'q, aldading. O'sha gol ana qizimas edi senga. Edit bo'lsa История повторяется. Killer bilan ikkinchi marta chiqyapman. Killer bu safar 100% boshqacha настрой bilan kelishini bilaman lekin. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. Brok Boys! Yeyaveraman bunaqalarni bitta-bitta kelaveringlar. Nimaga charchadim? Hozir tushunmayapman. Passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. Elastiko bo'lgandim. A killer ham bilgan ekan bu narsani. Killer ham bilgan ekan. Elyorjon Ko'mirjonov. Ahli necha islom. Бля, gol urmayapmiz-u. Bular ne chap tomonni yopish kerak. O'tgan safar chap tomon ochiq qoldi. O'shancha aldab ketdi. O'zi boshqa fint qilishim kerak edi. U uchun killer chiqish kerak edi, chiqmadi. Shuning uchun elastikoni qildim 100%. Har doim o'xshaydigan tema. Отбор ni bilaman-da, borib o'tib ketgan orqadan bunaqa. Mana bundan beradi. Yaxshi! Ko'p o'ynamayotgandi, bundoq qilib turib oyog'iga tegib qoldi. Birinchi kop, hop deb qoldimi? Voy, menga o'ynayotganding, hu. Koptoga birinchi. Birinchi 100% koptoga bo'ldi hozir. O'rtoq mani bundoq qotdi-yu, hop, oyoq. Le, oyoq. Сразу yutmoqchi edim, kopta qo'yib adashib ketdik. Shunda o'ngga olib teforishli joyi. Morto, coração morto, rosto coberto. Mundo tão podre, olho no retrovisor. Vejo meu outro mundo, cara, cidade. Maha, bunaqa yana o'tkazsang o'zing tuxumdan yeysan boshingga. Bolalar, bizda 3-chi задание hozir TikTok chuberga yutqazyapti TikTok House. Keyingi raund bizda. Ularni o'yinchisi bitta o'yinchisi подача qiladi, keyin bularni o'yinchisi bitta подача qiladi. Kim gol urishdan qat'iy nazar hisoblanadi, ikkita golgacha o'ynaladi bu ham. Ana ikkidan chiqib, ikkiga pas, дальний ga chiqdi. Mana дальний ruscha nari. Ruscha ham nari yo'nal qildi, anda ham nari yo'nal qildi. Yaxshi qilichani chiqardingiz. Бля. Бля, yana berdi. Qanaqa penalti? Yo'qda yiqilganda 100% penalti edi. Ну, типа Rusiya o'ynab ketganday bo'ldi-da shu. To'xtadi. Boya menda ham kopton olganda Elyor aka tiqdimni orqaga olgan payt. Yiqilmagan shundamani. Lekin men за честность man shu gapingga 5. Yiqilsa penalti. Bo'pti, Ko'taringlar, qaranglar, ko'taringlar. Penalti edi, chunki Rusiya yiqilmadi, как будто o'ynab ketganday bo'ldi. Shuning uchun boshqatdan честный bo'ladi. Как будто bizlar розыгрыш qilganda yo'q qoldi. Mahmudga aytinglar kommentda borlar. Bahona emas, hali bundoq qiziqroq задания lar qilsin. Nima bu задание bilmadim. Bolalar, bizda 4-задание 3-2 futbol 28 sekund. Tepingli, momentlar tepingli, ozgicha meh. Meh shtraf yo'qmi? Qanaqa challengeda shtraf bo'lmasligi mumkin? Odamlar shtraf uchun ko'radi. To'ytepaman shtraf tepmay ketsam bilmadim. Gap yutishda ham emas, bolalar просто shtraf mazza qilib tepadi odam. Qo'yib bersin, хотя бы ikkitadan shtraf tepsak, challenge qiziqroq bo'ladi, to'g'rimi Rustam? Ha? To'ytepadan yo'l bosib kelyapman. Tepalikmisan? To'ytepalikman, jigarlarga salom. To'xtab qolma, atlet. Yo'qdan yana зато shedevr, bir kontent. Men yopdim, jalab. Центр ga kiryapti. Кто смещение qo'yma центр ga? Смещение qo'ysa uni yo'qda. Hozir отбор qilib Liniyaga pas o'tib ketdi-yu. Tushunsan, unga pas beryapti. Nima muammo? Nima muammo? Nima bor yoqmayapti? bu yerda? Yo'q, bu yerda. Nima yoqmayapti? To'g'ri, to'g'ri. Nima yoqmayapti? Uxlayotaveraman, Oliveraga o'xshab. Nima yoqmayapti? Tapuraydi, Olivera. Shunaqa, tar tar. Ey, but. Challenge qilding. To'sh. Короче, mana bu защитник dan o'tib ketsa 100% gol. Bo'ldi. Gol urish uchun kurash ketmayapti, защитник dan o'tib ketish uchun kurash ketyapti. Voy, qanchalar xunuk bir challenge bo'lyapti. Like bosmanglar bunga. Bolalar, bizda mana challenge davom etadi. Oxirgisi решающий задание. 4 ta kopta turibdi. Hammamizga yoqadigan задание. Aytdi, ikkita kichkina marta turibdi. Kichkinaga kirsa ikkita gol, kattasiga kirsa bu bitta gol. O'shaning uchun bizda hali ham shans bor. Lekin baribir o'sha gap. Штрафной siz bilmadim bu qanaqa challenge chiqib kelgan. Sara Prime? Qo'ysalar, prime, yig'ishtirlar, hech kim prime emas bu yerda. Давай. Yaxshi Mehmet! Bravo! Bitta gol. Bravo! Bitta urdimmi? Shunaqa. Shunaqa yoqmayapti, men urib chiqib tashlayman. Yoninglar yutib ketamiz. Позорить qilgan Ustidan siyib yuboraymi? Suvor ustidan biladi. Islom mana shu bitta urar super qo'shgan. Prime payt Islom 23. Voy voy voy. Спокойно. Birinchi. Ikkita bor. 6-4. 8 ta urib yuboraman bir payt. Давай. Ikkita urish kerak, sizlarga umuman urishlik kerak. Bu bizni so'radigan odat bormi mana situatsiyada? O'shaning uchun. Yo'q, kichkina varataga. Ya, da, hozir ko'ringlar, Jahon nima qiladi. Hozir 8 ta tiqib yuborsak. Bo'ldi. Bormi? Ketdi. Olib chiq, men расслабляться qilib tiqib qo'yadi, yurasan keyin mana bu yerda. Voy, брат, kutib deb. Voy, basanga nima donma? Ya. Voy, yutdik biz. Mayli do'stlar, nasib qilmagan ekanda. Shou bilan жестко chiqdim. Ming afsuski, досрочно yutqazdi media. Mayli endi. G'alati. Yo'q, gap yo'q, yutqizdik. Yutqizgan taqdirimizda ham shtrafdan хотя бы bitta chiroyli такой gol urib ketsa ham odam uyga yaxshi настроение bilan ketadi. Плюс mana bu yerda ham odamlarga chiroyli kontent bo'ladi-da. Olloy mana sari mushuk bo'lib bajaryapti. Hozir chaqamiz. Tayyormisan? O'rtasiga. Sira tiqib tasha sari. O'rtasiga. Просто bos. Voy, bila смачно. Зато Ot. Shuni yopishtirib tasha boshingni. Bajardi. G'alaba Allohdan bir kun yutasiz, bir kun yutasiz. Bolalar mana biz Miller Brandga keldik, yutgan komandani mana ko'rishinglar mumkin. Mana Sarakonoshka, Java ham Sarakonoshka oldi, bir xil qilib. Faqat mana Butsiya oldi, Yamalligi. Java mana отзыв ber, manimcha hamma narsa bor, qidirgan narsa topiladi. Biz anchadan beri Sarakonoshka olmoqchi bo'lib yuruvdim. Bu keldik, variantlar ko'p ekan. Killer bilan ikkalamiz bir xil Sarakonoshka oldik. Поэтому sizlar ham kelinglar, ko'ringlar, forma bor, двойка deysizlar, mana Portugaliyaning yangi formalari, Sarakonoshka, тренировочный, xullas, xili bor ekan. Kelganda полигон o'zingizga kerakli narsa topa olasizlar. Shuning uchun bolalar, bu videoga maksimalni like bosinglar, kommentariyada qo'llab-quvvatlanglar. Sizlarning поддержка nglar bizga Keyingisi judayam siz muhim. bo'lishingiz mumkin. Keyingi videolarda yanada prizni kattaroq qilishga harakat qilamiz. Butun magazinni qo'yib yubor.